Bugun 31 dekabr, свет o'chmaydigan kun, bir narsadan quruq qolganda hamma zo'r ko'rsatuvlar bir paytda bo'ladigan kun, banan bilan tort yeyiladigan kun, O'zbekistonda hech ham qor yog'maydigan kun. Yana qorsiz bayram, bo'ydoqlarga qorqishsiz bayram. Lekin bugun yesak bo'ladi. Bugun mana shu kindigimiz alohida bo'lib qolguncha burnimiz atrofiga kelgan любой narsani og'izga solib, birinchi reys bilan oshqozonga jo'natib yuboramiz. Studentlar, sizlar ayniqsa mana shu qo'lga tushgan любой narsani og'izga solinglar bugun. Keyin o'qishga qaytib kelish bor. Tushunasizlar? Endi yeyish ekan deb turib bir yo'l haligi скорый da o'tirgan opalar smenasini нормальный kutib olmasligiga harakat qilib olmanglar, chunki bu yerda ham mana shu sistema. Qancha ko'p yesanglar, shu отработка qilishga to'g'ri keladi keyinchalik. Qorin og'rishi bor. Maktab o'quvchilar, sizlar bugungi kunni mahkam eslab qolinglar. Chunki maktabga qaytganinglarda 57 yildan beri beriladigan savol bor: yozgi ta'til qanday o'tdi degan. Ana shunga bir dadam bilan заправка da o'chirib kutib o'tkazib yubordim demasdan, yaxshiroq narsalar haqida aytib beringlar bugungi kun haqida. Bang'ilab aytmanglar, chunki chiqishdan oldin qo'l qo'yib qo'ygansizlar otmayman deb turib. Ichib olib, qorboboni qor qizing qani deb urush bo'lmasin lekin. Chunki qor qizi bo'lganda u uyda o'tirar edi.